Bir yil BMW kuzatib ketyapmiz. Ana sizlarga BMW. Hadi yonidan ko'ramiz endi. Yonidan ko'ramiz. Ana, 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 ana. 777 raqam. Номер 1 Toshkentda ishlab chiqarilgan. BMW 3. Ana, Yonimizda mana, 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 mana. Ko'rasizlarmi? Mana. Mana BMW. Mana, mana. Mana. Oldini ko'rsat, oldini ko'rsat. Mana oldini. Mana balonigacha bor. Mana. Mana sizlarga BMW. Nima qoldi? Yetolmay qoldik. Endi unga shtraf yoziladimi? Yozdim neydi? I. A, u yashilda o'tib ketdi-da, biz просто bu yoqqa burilishimiz kerak edi. Hay. Ulgurmadik, lekin BMWni ko'rishga muvaffaq bo'ldik. Ana yo'lda Kia o'tib ketyapti. Yonidan ham ko'rdik BMWni. Aha. Kia Sonet degani. Lekin Rolls Royce o'tib ketganiga. Mana boyag'i Rolls Royce qancha turadi? Yo'q. Bilmasam. Mana shu yerda BMWni quvib yetdingiz-ku. Soat 6ga chiqolmadingiz. BMW qattiq yuradi lekin. 300 da mana shunaqa ketadi. Agar 300 da qilib ketsa, urilib ketadi u. Mingta shtraf yoziladi, keyin bo'ladi. Bunaqa qanday mashina bu? Bu bilmayman. Bilmayman. Li9 emas. Bilmayman. Lekin ana to'y bo'ladi-ku. To'y. Ana shu paytda ana boshqa ko'radi. Mana Chery Arrizo deb mana shu mashina yoqadi menga. Ko'rdingmi? Tez uradi dengda.